Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bu Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidagi ko'prik. Mana lavhada ko'rishimiz mumkin. Iskandar ko'prigi, g'isht ko'prik deb yozib qo'yibdi. Undan keyingi qishloq, keyingi lavhada Makedon qishlog'i. Aleksandr Makedonskiy nomi bilan bog'liq. Mana shu ko'prikni rivoyatlarga ko'ra Aleksandr Makedonskiy davrida qurilgan. Makedon ko'prigam deb aytiladi. Surxondaryodagi tarixiy joylardan biri sanaladi bu joy. Demak, Bobotog'dan oqib kelayotgan suv mana shu joydan o'tgan. Shu suvdan o'tish chog'ida endi qanchalik katta bo'lgan bundan 2000 yil ilgari Aleksandr Makedonskiy qo'shinlari o'tish uchun mana shu ko'prikni bunyod etishgan degan rivoyatlar bor. Bu yerda tagidagi qoramtir g'ishtlar eski albatta, keyin yana ta'mirlangan. Bu yerda qisqachagina uning tarixi keltirilgan. Ya'niki o'sha hozir yuqorida aytib o'tganim Aleksandr Makedonskiy nomi bilan bog'liqligi to'g'risida ko'rsatilgan yozuv, yodgorlik lavha. Surxondaryoda yodgorlik tarixiy me'moriy obidalar juda ko'p. O'shalardan bittasi bilan hozir tanishib o'tdik. Shu o'rinda O'zbekiston xalq shoiri Sirojiddin Saidning bir satrlarini keltirib o'taman. Bunda qolmış Iskandardan bir ko'prik, tarix aro 1000 yillik ham bir kiprik. Ya'niki 1000 yillik ham xuddi bir kiprikdek o'tib ketadi. Aleksandr Makedonskiy, yaxshi bilasizlar, 2000 yil ilgari eramizdan ilgari yashab o'tgan dunyoni yarmini zabt etgan jahongirlardan biri sanaladi. Zahiriddin Muhammad Bobur ham Boburnomasida tilga olib o'tgan Aleksandr Makedonskiyni, ya'ni Faylaqus deb aytadi. Zahiriddin Boburning momolaridan bittasi Shoh Begim Badaxshonlik bo'ladi, ya'ni Yunusxonning xotini o'zini mana shu Aleksandr Makedonskiy nasldan sanagan. Davom etamiz Surxondaryo bo'ylab sayohatimizni. Kuzatib boring bizni. Barchalaringizga sog'lik, salomatlik. Kimdaki vaqt yetsa, imkon bo'lsa, albatta Surxondaryoga tashrif buyurishlaringizni. Bu joylardagi go'zal tarixiy me'moriy obidalar bilan hamda Surxondaryo xalqi bilan tanishishlaringizni taklif etaman. Salomat bo'lingizlar.